سلام. وای السلام علیکم. اسمیز نورجهان بوسا کیری. من اسمم آیبک. ota-onamiz endi bir-birimizga mos ko'ribdi, nima ham deymiz. Endi to'ydan keyin bir narsani aytib qo'yay. Men uchastkada turaman. Uchastkada nima ko'p, ish ko'p. Endi mollarga qarash kerak. Qo'ylarga qarash kerak. Undan tashqari tandirda non yopishni bilish kerak. Ha, to'ydan keyin ishlayman, pishlayman, yo'q. Bolalarga qarash kerak. Shu erkaklarga tushunmayman-da. Mana misol uchun Yevropa ayollarini olsang, ular to'ydan keyin eriga chiroyli ko'rinish uchun har kuni yoga bilan shug'ullanadi. Yoga qanaqa edi? Shunaqa. Xullas to'ydan keyin Oybek aka, men har kuni go'zallik saloniga chiqaman. Undan keyin restoranda har kuni ovqatlangani borishimiz kerak. Undan keyin to'yimizdan keyin Yevropaga Astanoyga ketishimiz kerak. Singlim, uyingizda yoga qilib o'tira qolinglar.